Ya salam hammaga, sizlar bilan yana Shastaniga ikkita nimaga sizlar salomlashib. Пошел. Ha? Hey, mening. Barchangiz. Assalom do'stlar, sizlar bilan men Seven. Urgan odamni silah bilan. O'tgan qismda biz mana topuvdik. Men Zombiga aylanib qoldi dedik. Uuu, kasofat metga bekka oldik ya. Endi olib chiqamiz bu haromini. Yur. Yur. Yur haromi. Hop, bolalar, mana qishloqni topib keldik mana jinnini. O'ta qiyin bo'ldi meni topish. Bor. Ey, nega men qanday chiqman bile? Nima qilamiz? Tagimga suv quyib tur. Oba! Onasini emzi, voy onasini emzi, yomon zo'r bo'lyapti-da. Jonim yomon yetdi. Zombi aka nima dedim? Zombi apka kapmala katampa funda. Har gelgandan danday bo'ladi-yu haligi. Vata. Sen nima meni urding? Nima qilyapsiz? Voy kalbile. O'ldirib qo'ydi. Endi javob beradi bu xoro. Zaryad oz qoldi. Jigarlar hozir 2 minutda qaytaman. CR7 endi qishlog'ini kanallarga qo'ydi. Bitta qishlog'i bor edi. Kim bo'lsam lekin javobgarlikka tortiladi. Ha, sensan-ku itmos. Parazit deb. Parazit dedi, parazit. Parazit. Ayzen bilan anaqa bo'lib qoldik. Men bile. Men Ayzenman, bu davri ko'p bo'ldi. Davri ko'tingiz qizil ekan sizni deb. Voy, hamma o'yin qizil bo'lib qoldi sizlarga. Hop. CR7. CR7. Ha? Aqlman. Bilim bilaman. Bilganing bilmaysan. Ey, to'xting ey. Hudud oldidami? Ke it. Ketdik, merda oldiga boramiz. Merda oldiga boramiz. Merda oldiga boramiz. Dava qani. Bu en turtki Hop. Bile kirgez bormi? Nima? Ketdik, merda oldiga borib kelaylik Voy, bitta. to'xta, mana buzing ikkitasini bile. Kirgedi. Yerasini. Davri ko'tingiz qizil ekan a. Ey, nega? Ha, karachi ketdik, ketdik. Pastligini. Ketdik, karachi, karachi, ketdik. Nega? Men uyim qani, karachi, men uyim qani onasini. Uyimni yo'qotib qo'ydim men. Ketdi, oy, baqirma, seni baqirma. Bitta merda oldiga borib kelaylik, bitta yangilik. Yangilik bor deyatuvdi, yangilik bor deyatuvdi, yangilik bor deyatuvdi. Hop. Uyingga, ana tezlashtirib. CR7 yo'qol. Chiqasizmi? Men o'zim chiqay. Men o'zim mehnat chiqqan bo'laman. Yo'qol it. Merda oldiga bormadik, ketdik, merda oldiga borib kelaylik, yangilik bor deyatuvdi. Bitta tatirahi. Bo'ling. Senga telefon bor. Yemandan Ket. Hop. Men Men urgan odamim. Men qarasam men qora tapini kerak. Sen nimaga meni qora tapi deyapsan? Sen o'zing CR7. Pashol. Nima deyapsiz? Men chidolmasdim ama. Sen jim tur slayder. Kimga sakrayapti bu? Voy. CR7? Yo'q, voy, asujda, ey. Asujda so'kinmaymiz, jinni. Voy! Urma it. Boshlama, endi boshla. Hop. Nima qilamiz? Mer, yangilik bor deyatuvdingiz. Nima yangilik bor? Hop. Ertaga zombi apokalipsis bo'larkan qishlog'imizda. Nima? CR7? Voy, o'g'irladi. Ey, it. Bo'tyapti, o'zi berib qo'yapti menga. Ko'ti bor, ko'tingni qisib tursan, o'zing berib qo'yding menga. Men o'g'irladim, men berib Hey, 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 CR7 sen o'zingdan ketma. Sen o'zing tashlab qo'yapsan. Sen buning uchun hali javob berasan. Pashol. Pashol? Nima buni qisib gapiryapsan sen? Pashol ты. Zombi apokalipsis kelar ekan, nima qilamiz CR7? Qachon kech paytmi? Ha, kech payt. Yepele, nima qilamiz biz? Masalan, bekim olaman, mana zarish. Yo'q, o'zimizga ana qilib qishloqlarda qutqarishimiz kerak, qutqarishimiz. Nima bo'lyapti? Obdo ta'sir qilyapti. Hop. Dov, CR7 kattasi uy jinni. Uy dedi-yu kechagina. Men soat 3da turganman. 3da monoyatlarni Va bugun kechqurun issiq ta'sir qilyapti. Zombi apokalipsis bo'ladi bugun kechqurun. Bugun nima qilamiz endi? Qishloqni qutqarish uchun nima qilamiz? Nima qilamiz? Nima? Ey, ketdik daraxt chopaylik birinchi o'chirtda, birinchi o'chirtda. Keyin ovqat merdan ovqat olaveramiz a. Yo'q, Technoblade never die deb. Technoblade bilan ko'tingiz ikki ayiraveramizmi? Technoblade o'ldiraman. Technoblade never die. Technoblade o'ldiraman yaxshisi. 2013. 2013? Deyman 23 o'lgan. Nima ko'tni o'ldirish kerak? Ey, so'kinma it. Oy, oy. Ikkita. 10 yildan 15 yilgacha. Jinoyat kodeksining 2-A bandi bilan 10 yildan 15 yilgacha qamalasan CR7. Yo'qol. Men bitta odam o'ldirganim yo'q. Ikkita odam o'ldirding. Men odam emas, yetti o'ldirdim. Odam emasmi ular? Unda sen ham odam emassan-da, it. Men odamman. Kim aytdi? O'zimizga nimadirlar qurib. Men omadimdan ko'rasan nega? Men omadimni ko'rasan sen nega deyapsan? Ha, jin, ana jinni, qoch, jinnidan qochish kerak. O'zir o'lim qoldi. Jinni. Qalaysan, Jitilbek? Jitilbek ko'tiga pichoq. Sen Peter Pan, Peter Pan? Jitilbek. Endi u yoqqa daraxt chopgani ketdik. Hemen anaqadan qorovul deymanmi? Ikkinchi odam endi. Ma haromidan. Bo'pti, merdan. Mer. Menga ovqat bering. Avvalo mer. Qanday? Oying borib dadangga, dadang borib oyingga. Ayt, yo'qolib ketdi. Hop, CR7 qaytadan. It. Bo'ldi, men bizga mer ayt bo'ldi, ketdik endi. Men maqsad bo'ladi kecha zombi apokalipsisga. O'zingga bino qurib, bir balo qilinglar, bizni zombi apokalipsisdan qutqarib qo'yinglar. Qutqarishimiz bemalol qutqaramiz, lekin biz unaqa qurgan uncha kuchimiz yo'q-da, unaqa narsalar yo'q. Bo'pti, kelisha olsin, biz unaqa qutqaraveramiz halinglar. Joylar, to'g'rimi? To'g'ri. Ketdik. O'zimizga katta joy qilaylik, kamonni otib o'ldiramiz. Kamon menda yo'q-da. Kamon yo'qmi? Menda bor. Uy, mana yetingni qoraman nega? Qani? Vuy jinni. Ha, meni uyimda kamon bor, o'zim beraman. Mana undan qanot chiqqan ekan. Xo'p, bugun kechqurungi Xo'p, do'stlar. Xo'p, do'stlar, bu qishloqdagi kunimni 3-qismi bo'ldi. Keyingi qismlar, keyingi qismlarda menga qarang, CR7. Keyingi qismlarda biz zombi apokalipsis. Короче, zombi zombi apokalipsisda. Короче, yashta qilamiz, yutamiz zombi apokalipsisni. Siz like bosinglar va obuna bo'linglar. Hammaga xayr. Salomat.